2023 avtomat garobka diskalar, luklar bor, balon qo'yilgan ekan. Mashinani yurgan probegi 22 ming bo'lgan. 2023 Darkman Blue. 2017 yil mexanik garobka JK2 svetda 9.5 so'raymiz, eshitib berib olamiz. 9.5 ming kami bor. Kraska bir tomchi chiqmaydimi? Bu qolsa bir 9 lik bitadimi? Yo'q. 9 ga 100 qo'ysa 9.5 ming bitadi. Buyog'i gaplashib olaverasiz bo'lmasam. 2022 yil 3-chi paysa avtomat garobka 22 diskalar, luk bor. Siz bermaganingiz bo'ldimi? Hali savdo bo'lmadi bo'lmasam. Baravarga ketadimi 14 ga aka? Ha, ish qo'zi kelyapti. Shunday baravar so'rab qolsa berib yuborishingiz mumkin. 2019 JK2 mokri svetda kraskasini so'raganimda toza dedi egasi. 11 ga bermadingizmi? 100 so'm qo'ysa berib yuborasizmi? 11100 ga. Berasiz. Ketdi mashina 11100 ga. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Sergeli mashina bozoridan egalaridan jentar so'raganlar uchun xudo xolasa navbatdagi video roligimizni boshladik. Bugun 26 may hafta kuniga yakshanba 2024 yil. Eslatib o'tamiz, layklarni bosib kuzatamiz, kanalda mehmon bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Biz video rolikni boshladik. Birinchi mana shu jentrani ko'rib ketamiz. 2015 yil ekan. Avtomatmi deyman aka? Avtomat garobka 3-chi paysa ekan, diska, luk, ABS-lar bor, gaz ustanovka qilingan ekan. Ekranimizda kraska qanaqa aka? Kraska shu kapot krizov sviti. Nima urilganda oldi? Buni seriozni bilmayman, almashtirib o'rganamiz. Kapot krilo usulitil almashgan. Detallar tortilmagan. Detallar tortilmagan. Radnoy. Ishlari. Ichi o'tmagan ha unaqa. Xo'p, probeg qancha bo'ldi aka? 59000. 59000. Mechigar pult. O'sha eski magnitofonda. Narxi qancha aka? Kelishtirib aytaylik. Bir pachka. Kami bor. Nima bor, kelishamiz. Bozor nima deyapti? Bozor endi keldik bozorga. Hali savdo bo'lmadi. Yo'q, savdo bo'lmadi. Bo'lib qolsa bir 9 lik bitadimi? Yo'q. 9 ga 100 qo'ysa 9.5 bitadi. Buyog'i gaplashib olaverasiz bo'lmasam. Telefon raqamingiz 94 lik 606 0666 do'stlar. Telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Xarajat yo'q, hech qanaqa muhimi yo'q. Naqa olgandan keyin motor unaqa bo'lib qolyapti-da. 9000 kam yurgan mashina. Onam mashina. Ichi o'tmagan, eng muhimi. Ichi o'tmagan. Ha, savat qilsa bo'ladi. Bemalol. Xo'p, telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi jentr avtomobilimiz 2017 yil mexanik garobka JK2 svetda. Zavod gazmi deyman-da bu. Xo'p, ABS tormozlar bor ekan, metan gazlar. Ko'rishingiz mumkin. Kraska qanaqa aka? Kraska toza. Shumka bo'lgan ekan. Kraska toza. Afshivkalarga mehr berilgan. Navorotlar bor ekan o'ziga yarasha. Xo'p, mechigar pult. To'rtta balon yangi. Narxlar tushdi aka? Tushdi. Nech bilyapsiz? 9.5 so'raymiz, kelishtirib berib yuboramiz. 9.5 ming kami bor. Kraska bir tomchi chiqmaydimi? Kraskada nimasida bor ozgina. Qayerda? Ozgina. Parokda chizilgan joyi bor shuning.
Tushunarli. Probek qancha dediz? 135 000. Tirikchilik emas? Yo, o'zimniki. Egalaridan. Zavod gazmi bu yo? Zavod gaz. 17 zavod gaz bo'lib chiqqan. Telefon nomeringiz aytavering. 77 577 0731. To'g'ri aytdimmi? Xo'p, mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Aka, bagaj bir ko'rib o'raylik. Zavod gaz 2017. 130 000 yurgan. Mana sizlar. Navbatdagi Gentr avtomobilimiz 2022 yil 3-chi pozitsiya avtomat korobka, 22 diskalar, luk bor. Balonlar holati o'rtacha. Kraskasi aka, toza kraska. 36,5 ming yurdi. 37 mingga endi yaqinlashyapti. Xo'p. ABS tormozlar bor. Benzinda. Gaz qo'yilmagan. Orqa o'ynalar tonirovka va Mers rul polik tashab qo'yilgan. Mejigar qo'yib olib tashlangan ekanda keyin. Zavodskiy magnitofonlar. Xullas qancha deyapsiz aka, narxlar tushdi? 14,5 ming so'ralyapti, kami bor. Tirikchilik emas o'zingiznikimi? Tirikchilik emas. Bozor nima dedi aka? O'z bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q. Hali savdo bo'lmadi, bo'lmasa. Baravarga ketadimi 14 ga aka? Ko'rsatinchi. Ha, ish qo'z kelyapti. Shunday baravar so'rab qolsa, berib yuborishingiz mumkin-a? Bu yoq do'stlar, savdoga qarab gaplashiladi. Telefon nomeringiz yozilgan ekan. Xo'p, 99lik 241 0004. Bitta skrinshot qo'ysanglar. O'zbekiston vaqtini hisobga olib telefon qilaverasizlar. Haqiqatan ham do'stlar 22 36500 14 mingga nima deysizlar o'z? Narxlar tashlayapti asosan. Navbatdagi Gentr avtomobilimiz ham do'stlar egalaridan 2019 GK2 mokri svetda kraskasini so'raganimda toza dedi egasi. 3-chi pozitsiya avtomat korobka, diskalar balon holati endi o'rtacha, hali yursa bo'ladi. Luklar bor. Mejigar pul. Qaraysizlar. Gazlari bor, 4-chi paketlar, ABS tormozlar bor. Xo'p, bir tarafdan ko'rsatsamiz biz krugovoy tonirovka qilingan. Monitor, chexol, polik. Video registrator, xullas. Mana ishga tayyor mashincha. Yurgani qancha edi? 126 000. Garantiya bor ish qilib mashinangizlar. Akalar bir-birini tanidimi deyman. Nech bildingiz aka narxini? 11,5 ming. 11,5 ming. Bozor nima deyapti? Bozor 11 ga bermadingizmi? Yo'q. 100 so'm qo'ysa berib yuborasizmi? 11,100 ga. Beraman. Berasiz. Ketdi mashina 11,100 ga. Hop, telefon raqamingizni aytib yuborsangiz. 99lik 827 827 1023. Bu qachongacha ruxsatnomasi? Tonirovka. Hozir yozib bilan 300 ming to'lasa, birinchidan 300 ming to'lasa bo'ldi, yozimdan yurib. Ha, bo'ldi, tushunarli. 300 ming. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundim. Xo'p, qisqasi 300 ming to'lasanglar, yozib bilan yursanglar bo'ladi. Mabodoga, yo'lmasam shilib tashlaysizlar agar.
Do'stlar, navbatdagi Gentra avtomobilimiz ham egalaridan 2016-yil avtomat karobka Bezluk. Yevro bo'lib chiqqanda bular shunda, ekspert bo'lib, Daiwa brendida turibdi. Xo'p, kechani o'zi akamiz rasod qilgan ekan mashinaga bufer qo'yibdi, yangi mana kapotida tosh uchgan joylar bor, kraskasi shuni hisobiga ko'chgan, lekin kraska qilinmagan. Mabodagi agar kraska qilganda shubhalanishi mumkin edi deb aytayapti. Keyin kalankasiga usta ko'rganda shu yerda bor debdi. Qolgan joyi yaxshi. Salonni ko'ringlar. Tayyor mashincha. Monitor qo'ydim dedi keyin egasi. Kameralari bilan hammasi ustanovka qilingan. Benzinda ekan a? Benzin. Economizer, ABS. Gazi yurmaganmi? Yo'q. Faqat benzinni yurgansiz. Nechta raqsod bu aka? 10 ta. 10 ta. Yurgani qancha bo'ldi o'zi? 2 kuruk. 2 kuruk. Narxi bo'ladigan qancha qilib beramiz? 9.5 desa. 9.5 deyapsiz. Kami bor-a? Kam qilib beraman. O'tib bera olmaysizmi 1-2 so'm? Ha, olarman bo'lib telefon qilinglar do'stlar 9500. Ya'ni ham gaplashiladi savdoga qarab. Telefon nomeringiz 99lik 852 82 62. Ha? Qayerdagi mashinaga? Samarqand qayeri? Nurobod. Telefon qilaverasizlar. 2019-yil do'stlar, navbatdagi Gentra'miz. Zavodskiy gaz, kraskasini aytib o'tib ketaman. Xo'p, krilo almashgan. Kapotni mana shu yarmi bo'lgan ekan bu tarafi. Krilo bilan nimadir bo'lgan, xullas. Amerikanka faralar qo'yilgan ekan. Zavodskiy gaz, ABS tormozlar bor. Xo'sh. Qurg'oy tonirovka, rullar almashtirilgan. Poliklar tashlab qo'yilgan, chexol qo'yib olish kerak. Pioner magnitofon ekan. Yurgani qancha dedingiz aka? 103000. Qancha deyapsiz narxini? 10500. Bermaganingiz bo'ldimi? Endi bugun o'qdik, hali jim. Hali hozircha jim. Narxlar tashlab deyishdi aka, shunga 10000 dan kamroq so'rasa berasmi yo? O'zi tek bo'la narxi pas. Bozor aylanib ko'rdim. 11 so'rashdi. Ha. O'zingiz yaxshi narx aytib turibsiz bo'lmasin. Bir pachka berib yuborasizmi? Kesak ko'ramiz. Savdoga qarab ketaveradi. Xo'p, telefon nomeringiz yozilgan ekan, bir ko'rsatib o'ramiz. 90 7lik 729 3003. Aloqaga chiqaverasizlar, ustiga gaplashiladi mashina. Do'stlar, navbatdagi Gentra avtomobilimiz 2023 avtomat karobka 3-chi paysasi, ABS-lar bor, diska luk, xullas hamma yog'i bor, kraska toza. Yurgan bu, ozroq yurgan ekan, 8500. Benzinda. Nima navrotlar qildingiz aka? Pult bor ekan. Pult bilan chexol taqib qo'yilgan faqat, ha? Aqqa-aqqa borib 8500 yurib qo'ydingiz keyin. Bu zavodskiymi, qildingizmi? Tonirovka qilingan. Faqat nomerlari ko'rinmasin dedi, mayli. Qaysi oy chiqqan bu? Iyul. Iyul. Lesada iyul. 2023-yil. Pashti 10 oy bo'lyapti. 10 oy bo'ldi. 10 oy bo'ldi. Narxi 15200 so'raman. 15200 kami bor. Bermaganingiz 14900. 15 bo'lsa berasiz. Beraman. 15000 ga mashina ketadi do'stlar. Nomeringiz aka, telefon raqam? 99 829 5367. 53 67. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib o'rasizlar.
Ayer yozilgan ko'rsib ketaylik. Bitta screenshot qolamiz. Narxlar tashabda haqiqatdan ham. Nech pulga bermagansiz vaqtingiz sotmoqchi bo'lganingiz? Birinchi bozor. Biz sotish niyatingiz bo'lmagan oldin. Tushunarli bo'ldi. Xo'p, navbatdagi Gentra avtomobilimiz ham egalaridan. Narxi kelishtirib beriladi. 2023 avtomat korobka, diskalar, luklar bor. Balon qo'yilgan ekan. Mashinani yurgan probegi 22000 bo'lgan. 2023 Darkman Blue. Xo'sh, qilingan navrotlar gaz qo'yilgan ekan, 4-chi paketlar, metanlar tayyor, ABS hormizlar bor ekan o'zi. Keyin 908 MHz pult. Antiradarni neonlar necha aka bu? 75. 75 a? Oberadimi multilarni? Ha, to'tga oladi, 3 oyoqqacha oladi. 3 oyoq hammasi oberadi. Xo'sh, rulla qo'yilgan, torpeda chexol, torpedga chexol. Sidina chexol, polik, xullas hamma narsasi tayyor. Video registrator. Nima tushgan bo'lsa qoladimi aka? Hammasi bor. Yechib olmaysiz hech narsani. Xalq maza qilsin, tayyor mashina olib, ha? Evokor poliklar tashab qo'yilgan. Italyanski 100 talik. Qancha yurib beryapti bir zapravkadan? 260. Dalniga qaydadingizmi? Dalniga uncha yo'q, Toshkentda yurgan mashina. Toshkentda o'zida yurgan mashina bu. Bochkaga chiqqan bo'ldi. Bochkaga chiqqan faqat. Xullas viloyat manaqa nimaga qatnamagansiz. Narxi 15000 deyapmiz, kelishtirib beraverasiz. Shuncha narsalar bilan? Hammasi bilan. 15000. Kami bor yana. Qancha qilyapti bozor aka? Hali endi keldim aka. Savdo bo'lmadi? Yo'q, hali savdo bo'lmadi. Aka, bitta narx aytsam qabul bo'lmaysizmi? Shunday naqd pul bilan kelib, 14500 qo'lingizga berib, aka, bering desa nima deysiz? Yo, 14500 bo'lmaydi aka. 14600 berib yuboramizmi? Siz oxirini aytdingizmi bo'lmasa? 15000 deyapti, endi RMBga tushib beramiz aka. 200 so'm o'tib berasizmi bo'lmasa? O'tib beramiz. O'tib beriladi. Telefon raqamingiz 97lik. 97lik. 460. 460. 88. 88. 77. 77. Hozir olgan odam necha pul xarajat qiladi? Notaris? Notaris qiladi bu. 1300. Nomer taqish qancha xos? U yo'q, ishqib shu 5 million xarajat bor. Agar nomer pomerlari qilib olasizlar do'stlar. Hop, mashinani ko'rdik, idealni holatda turibdi. Biron tomchi kraska bo'lmagan, hech qayerda. Top toza. Aloqa hech qo'rasizlar, egalarini mashinaga qaytarib o'tamiz.